Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sanikbek va yangi videoroligimizga xush kelibsizlar. Bugun biz bilan Smartbek. Yo, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan o'sha Smart Boy. Да, va bugun biz Smart Boybek bilan biz bugun super qahramonlar kiyimlarini kiyib sinab ko'ra, uzr, sinab ko'ramiz. Да. Mana men taraf, mana taraf ham Smart Boyniki. Ana. Да. Bu o'sha Reverse Flash. Tony Stark. Да. Bugun menda obunachilar, xullas, bugun menda sandig'imda faqat Spider-Manga bog'liq, faqat Spider-Manning kiyimlari. Smart Boynikini hozir ko'ramiz nima ekan. To'r bor ekan, oy ritsari bor ekan. Yaxshi, yaxshi. Да. Да. Okey, unda bu hozir biz Qasim 2 versiyasini o'rgimchak odamini olamiz, kiyib ko'ramiz. Да. Ух, ana to'r. Это кто? Oltin soch. Oltin soch. Oltin soch ekan. Okey. Так. Uy, ana to'r chiqaryapti. O, buni taniganlar. Andrew Garfield o'rgimchak odam bu. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p, hozir biz taraf bilan buni sinab ko'ramiz. Bu haqda bizning maskamiz yechiladi. Mana basharamizni qaranglar. Ajoyib. Voy, biz uchar ekanmiz, ey. Uh, animatsiyalarni qarang. Uh, sezgirligim nimadirlar his qilyapti-da. Uy, Mani. Man. aylanish Man qarang. uchaman. Man uchaman. Uh, mana buni animatsiyalarini qarang. Man Uy, uchaman. obunachilar, mana bu qaranglar animatsiyalarini. Bunaqa va Qatnas. Shaharda o'rtasiga kelib qoldim. Bunaqa boshqacha bir g'alati oyoqlar uzilib ketay degan animatsiyani umuman ko'rmagan o'rgimchak odam bo'ldi. Uy, ana. Oh. Bizda hozir nima chaqmoq bolta, chaqmoq boltlar deb, chaqmoq portladi. Bu degani to'r yaqin atrofda. Oltin soch. Ha, oltin soch yaqin atrofda ekan. Aylanishi qaranglar, xuddi kinosida aylanyapti, ajoyib. Так, biz hozir ana bu nima deydi? Uy, mana tezligini. Biz hozir yo'qotib qo'ymaylik sandig'imizni. Oltin soch tepada. Uy, mana buni tezligini qaranglar. Ajoyib. O'lla, men sandig'imni yo'qotib qo'ydim, Smart Boy. Ha, yo'q, bo'ldi, topdim. Так. Okey, xo'p, maskasini qayta kiyib olamiz. Mana maskasiga ahamiyat beringlar, mana. Отдельно alohida. To'r qani? U ana to'r uchib yuribdi. Xo'p, okey, endi biz u harfda bizda har xil narsa bor ekan, mana granata bor ekan. Okey. Xo'p, ana otib qo'yar ekanmiz shu narsani. Да. Oh, Mjolnir. Okey. Yana otib yubordim. I, kinosida ekan kostyumi. Зонтик. Зонтик deydi. Ana bu kinosidagi bor-u, o'sha kinosida xullas. Uy, salto ochdimmi, qanday? Yi, mana bu qaranglar, bitta sakrashda. Зонтик imni yo'qotib qo'ydim. Ha, buni shiftga o'tirib bitta sakrasa salto oshar ekan, men endi bildim. Ajoyib, lekin zo'r narsalar bor ekan u modda. Tomdan tomga sakrar ekanman-da. Uy. Oh, oy, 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 yo. Okey. Chaq. Uy. Voy, bila, nimalar bo'ldi, nimalar bo'ldi. B harfdan hech nima qilmas ekan bu. B-dachi. Bu, ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi narsani? Smart Boy, shoshmay tur, shoshmay tur, bitta narsani sinab ko'ray, sinab ko'ray. Joyingizda turing. Uh, ko'ryapsizlarmi? Nimadir bo'ldi. Voy, voy. Amazing o'rgimchak odamlar umuman uchrashma deyapti-da. Ajoyib narsa ekan bu. Uy! Kuburuk qildi, qarang, kuburuk qildi. Hop, ana. Ajoyib. Okey, men eng qiziq, eng katta joylardan sakrasam ham ana bo'lyapti. Nima deydi? Uron ketmayapti, jon ketmayapti. Sizlar-chi? Mana ham. Oy, boltam chiqib qoldi. Oy. Munosibmisiz? Yo'q, o'rgimchak odam lekin komikslarda munosib bo'lgan. Shuni bilaman. Uy. Munosibmisiz deydi. Boltamga munosibmisiz? Oling, qani. Hozir. Ah, ko'targancha tushib qo'yaman men. Okey, endi biz o'sha kostyumni endi faqat Taslim birinchi versiyasini ekanmiz, uni hamma biladi. Op, op. Uy, mana buni qaranglar. Sezgirni ovozi ham boshqa, mana o'rgimchagini qaranglar. Вообще mi? Вообще, mana kostyumni qarang. Voy. Pastga tushib ketdi. Bilet, qanday chiqaman? Voy, ritsar cho'tda xato. Yordam, men chiqa olmayapman. Qayerdan chiqaman? U? Chiqdimi? Okey, endi buni hozir kuchlarni sinab ko'ramiz. Uy. Вроде бы nosa narsalar bo'lmasa. Ma! O, uchaman deyaptimi bola? Uchaman deyaptimi? Tayog'im bilan uraman. Uy. Nimadir bo'ldi, nimadir bo'ldi. Hozir men mana tepaga chiqib. Tak, endi. Op, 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 op. Soat oshib ketib qoldi. Ya, keyin tushunmadim, men tushunmayapman. Uy. Wow. Nima edi bu? Ko'zim bekilib qoldi. Nima edi bu, men tushunmadim. Uy, oqarib ketdi hamma joy. Uy, mani qobiliyatim. Voy, bila. Вообще. Maskam yechildi. Bo'ldi, kimligingizni bilamiz biz. Mana, uchirib yuborgandi. Ajoyib, xo'p, qani endi hozir boshqa kostyumlarni ko'ramiz endi. Tak, okey, bu kostyumni ko'rib bo'ldik. Endi biz hozir mana bu yerdan hamma kostyumni ko'ramiz. Qanaqa ekan bu kostyumi? Menimcha bu, u komikslardagi adashmasam. Lekin o'sha, ana shiftda saqlangan ekan bu. Yo'q, saqlamas ekan. Bu ham o'sha narsa tashlaydi. Men qobiliyatimni tushunmayapman. Xullas, o'rgimchak odamlarda foyda yo'q. Demak, men bildim. Xullas, o'rgimchak odamlar hammasida kuchlar bir xil. Чисто bir xil U o'rgimchak. C V H U C V H U Voy, бля. C. Ah. Ah! Бля, tushib ketdim. Tirilmayapman, eng qizig'i. Tirilmayapman. Бля, kiyimlarim tushib ketdi. Bu mana Sam Raimi'ni ko'ramiz. Bu ana bu legenda o'rgimchak odamning kostyumi bu. Va to'xtang, o'ldirmay turing. O'zi urdi. Qo'lim qarang, qo'lim qarang. Qani? Uy. Farsetmi? Ha. Mana bu Tobey Maguire'da o'rgimchak odam obunachilar-da. Bu hozir biz uchamiz, hozir 3-litrini o'p edib chiqaramiz. Uy. Yo, Spider-Man kelyapti. Yo'lni bo'shatinglar. G Y G. Uh. Qani siz qani? Vaqtgacha. Bilmasam, qay, ko'rdim. Maskani kiyib. Mana qani, kelingda. Kelingda. Qarang. Oh, oh, oh. Nima otib tashladi? Mana bu qani? Devorni qarang, qarang, qarang. Devorga qarab turing. Bir zaharli narsasi-da. Ajoyib narsa bor. Voh. Ajoyib, ajoyib. Давай, Spider-Man'ga oy ritsar urishadi. Oh. Ana weaponni qanaqa olishimni ko'rib olay. Qani, qayerda oladi weaponlarimni? Bu nima ekan? Z H Yo'q, shu. M Z H. Ey, Oh. I wear white, so they'll Oi. know I'm coming for Ey. them. Gapirdi. Gapirdi. Uy, oho, qonchu. Nima chiqyapsiz, ey? Uncha uni sposobnostlari kuchi ko'p ekan. So they'll know I'm coming for them. Yana hozir kimdir chiqadi-da. Qani, nima bor ekan? Hozir endi nimadir bosib yubordim. Qanaqa uchadi? Bilmasam, bu nima ekan? Qanot chiqdi. Voy, tushib qoldim. Pastga tushib ketdim. Так. O. Qanotlarni ko'rdingizmi? Да. Oxirigacha ocha olmayapman palakat. Tepaga sakrashim kerak. Ye, ana. Oh, urib tashlayapti meni hay. Mana o'chirib yuboraman men ham lekin bu yoqqa kengir, bu yoqqa kengir. Op. Endi o'rgimcha odamda boshqa I способность. wear white, so they'll know I'm coming for them. So now I'm coming for them. Oh, yana oqardik biz oqardik. Yo! Ah, Ah, nima ishlamayapti bu? Ne bunda qobini kiymayapti вообще, men tushunmayapman. Ah, yana oqardi. Ha, ana endi kiydi. Mana niqobi, Tobi Maguire'niki. Da. Hop. Voy, Ay, tushib ketdi. Ay, meni kostyumlarim. Mana. Don't mess with the Amazing Spider-Man! Eh, qo'rqita olmaysizlar meni. Ur. Oh, menga oyoq ko'taryapsan. Men tushunmadim, ey. Oh, billa oqardim. Ah! Say baqay, tushunmayapman men bitta bir narsa yo'q ekan.